Komil Allamjonov poytaxt hokimiga: "Pichoqni oldin o'zingga ur, og'rimasa birovga. Ob qochishga majburmiz endi, nima qilamiz?" O'zbekiston bog'cha vaziri o'rinbosari parlament yig'ilishida mikrofonni o'chirishni unutdi. Dehqonoboddagi o'rta asrlarni eslatib turuvchi maktab filiali. Andijondagi bozorda sodir bo'lgan yong'in yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Komil Allamjonov poytaxt hokimiga: "Pichoqni oldin o'zingga ur, og'rimasa birovga." Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayevning yoshlar bilan uchrashuvda volontyorlar haqida aytgan fikri ijtimoiy tarmoqlarning navbatdagi muhokamasi mavzusiga aylandi. Innovatsion rivojlanish vazirligida bo'lib o'tgan tadbirda chiqish qilgan poytaxt rahbari volontyorlar haqida gapirib, ular faoliyatiga ochiqdan-ochiq shubha bildirar ekan, ularning asl niyati boshqalarga yordam berishmi yoki daromad olishmi, deya iddao qiladi va volontyorlar faoliyatini tekshirish kerakligini qayd etadi. Shuningdek, "Men shu paytgacha biror qariyaning oyog'ini yuvgan yoki sochini tarab qo'ygan volontyorni ko'rmadim", deydi Toshkent shahar hokimi. Tovar, pul olish, payimdan pul o'tkazib berish, kimdir nimasiga olib borib berishda juda ham haddan tashqari ko'payib ketyapti volontyorlar. Men bitta narsani to'g'ri tushuninglar-da, sal shubhaga boryapman oxirgi paytda. Bu volontyorlik kasbmi? Yo'q, haqiqatan yordam berishmi? Yo, bundan daromad olishmi, shuni farqiga yeta olib bora olmayman. Tushuntira oldimmi? O'zi volontyor tushunchasi nima degani? Ko'ngilli ishchi yordam. Ko'ngilli ishchi degani. Lekin men bironta volontyorni uyda yotgan qariyani oyog'iga to'g'ri tutib, sovunlab yub qo'yganini ko'rmadim. Chochini tarab qo'yi, chochini yub qo'yi deyish mumkin, yoki uyda yotgan ayollar bor, ayol qizlarga. Hech shuni ko'rganim yo'q-da. Hammasi sumka-sumka narsa olib borib tashlash bilan ovora. Buni bir ko'rib chiqishingiz kerak. Volontyorlik xizmatlari bo'yicha ham o'zimiz ko'rib chiqib chuqur o'ylashimiz kerak. Bu yengil o'ylab o'tiradigan narsa emas. Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi Vasiliy kengashi raisi Komil Allamjonov hokimning bu gaplarga keskin e'tiroz bildirdi. Unga ko'ra, bu yoshlarga motivatsiya emas, qo'liga bir uradigan tadbir bo'libdi. Vaholanki, pandemiya davrida barcha yoshlar birlashdi. Toshkent shahrini hokimiyat eplolmay qolganida aynan shu volontyorlar hayotini xavf ostiga qo'yib, odamlar dardiga malham bo'ldi. O'sha paytda yordamga muhtoj bo'lib, uyda yotgan ayrim qariyalarga oyog'ini tog'orada suv solib, sovun bilan yuvish emas, balki sumkada tashilgan yeguliklar kerak edi. Endi ularni o'rganish kerakmish. Ular daromad olyaptimi yoki ko'ngilli yordamchilarmi? Shuni o'rganish kerakmish. O'rganish emas, rahmat deyish kerak. O'rganish kerak bo'lsa, Toshkentda masala ko'p, deya tanqid qilgan Komil Allamjonov gapining oxirida quyidagi hikmatni keltiradi. Pichoqni oldin o'zingga ur, og'rimasa birovga. Ob qochishga majburmiz endi, nima qilamiz? O'zbekiston bog'cha vaziri o'rinbosari parlament yig'ilishida mikrofonni o'chirishni unutdi. Bu tushunarli, ular asosiy ish beruvchilar, bolalarga o'sha iqtisodiy faollik kamaygan. Qabul qildik. Asosiy savol shunda bo'ldiki, mana shu sudalar aka, ob qochishga majburmiz endi, nima qilamiz? Oliy Majlis Qonunchilik palatasining 18 noyabr kuni o'tkazilgan navbatdagi majlisida davlat byudjeti va davlat maqsadli jamg'armalarining 9 oydagi ijrosi ko'rib chiqildi. Yig'ilishda jumladan O'zbekiston maktabgacha ta'lim vaziri o'rinbosari Maqsud Yo'ldoshev davlat xususiy sherikchiligi to'g'risidagi savollarga javob qaytargan. Shundan so'ng deputat Doniyor G'aniyev savol berayotgan paytda vazir o'rinbosari mikrofonini o'chirishni unutgan. Maqsud Yo'ldoshev o'sha vaqtda qo'ng'iroq qilgan Xurshid ismli shaxsga javob berar ekan, "Ob qochishga majburmiz endi, nima qilamiz?" degan so'zlarini to'g'ridan to'g'ri efirga ketgan. Yo'ldoshev bunda katta ehtimol bilan deputatlarning savollariga bergan o'z javoblarini nazarda tutgan. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kusherbayev vazir o'rinbosarining bu xatti-harakati shunday munosabat bildirgan. Maktabgacha ta'lim vaziri o'rinbosari o'zi bilmagan holda o'z ishi bo'yicha bor haqiqatni ochib qo'ydi. Tizim olib qochishga moslashgan. Bugun deputatlarni aldab olib qoching, ertaga prezidentni aldab olib qoching, keyin xalqni aldab olib qoching. Eslatib o'tamiz, 2017-yilda Milliy tiklanish demokratik partiyasi deputati Dilfuza Jalilova O'zbekiston telekanalining munosabat ko'rsatuvidagi muloqoti chog'ida Vobkent tumanidagi Chashmay Ayubon maqbarasida hech qanday ish olib bormagani to'g'risida savolga "Bor, bor, bor rolimiz", deya javob qaytarib, partiya doshi tomon burilib, ko'z qisib qo'ygani to'g'ridan to'g'ri efirga ketib qolgan edi. Dehqonoboddagi o'rta asrlarni eslatuvchi maktab filiali 40 kunda qayta ta'mirlandi.
Qashqadaryo viloyatining Dehqonobod tumanida o'rta asrlarni eslatib turuvchi maktab filiali borligi ma'lum bo'ldi. Bu haqda Daryo'ga xabar bergan tuman hokimligi axborot xizmatining yozishicha, mazkur maktab tumandagi 79-chi maktabning 1988 yilda hashar yo'li bilan qurilgan filiali hisoblanadi. Ta'kidlanishicha, mazkur filialda Konsoy qishlog'ida yashovchi 35 nafar o'quvchi tahsil oladi. Dehqonobod hokimi Zoir Aliqulov va prokuror Laziz Hamrayev bundan 40 kun ilgari tumanning Konsoy qishlog'idagi 79-chi maktab filialida bo'lib, o'rta asrlarni eslatuvchi filial binosida tahsil olayotgan o'quvchilar bilan muloqot qilgandi. Hokim 35 nafar o'quvchi tahsil oluvchi filial binosi ayni kunga kelib foydalanishga yaroqsiz bo'lib qolganini inobatga olib, binoni yangilashga qaror qilgandi. O'tgan 40 kun ichida maktab mahalliy byudjet mablag'lari hisobiga qayta ta'mirlandi, deyiladi hokimlik axborot xizmati bergan ma'lumotida. Aytilishicha, mazkur maktab filiali tuman markazidan 21 km uzoqlikdagi 35-40 ta xo'jalik istiqomat qiluvchi qishloqda joylashgan. Hokimlik axborot xizmatining aniqlik kiritishicha, tumanda 2016 yildagi hisob-kitobga ko'ra 17 ta shunday filial bo'lgan. Ayni kunga kelib shunday maktablarning 11 tasi ta'mirlanib zamonaviy ko'rinishga kelgan. Qolgan 6 ta filial ham rejaga kiritilgan bo'lib, tez orada ta'mirlanib, muammolar bartaraf etiladi, deydi tuman hokimi Zoir Aliqulov. Ancha yillardan beri ta'mirtalab ahvolga kelib qolgan maktab binosi hokim Zoir Aliqulov va prokuror Laziz Hamrayev tashabbusi bilan yangilandi. Bu nafaqat farzandlarimizni, biz ota-onalarni ham quvontirdi, deydi ushbu maktabda 25 yil farrosh bo'lib ishlagan Anna Moma Ergashova. Filial binosi ochilishida ishtirok etgan hokim va prokuror o'quvchilarga 50 dona badiiy kitob sovg'a qilgan. Tadbirda o'quvchi va o'qituvchilar bilan muloqotga kirishgan hokim esa kitobga mehr qo'yish lozimligini ta'kidlab, o'quvchilarga darsdan tashqari vaqtlarda kitob mutolaasi bilan mashg'ul bo'lishni tavsiya qilgan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Chiroqchi tumanida 61 maktab filialining qo'rqinchli sinflari ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab muhokamalarga sabab bo'lgandi. Mazkur haqiqat ommaga oshkor bo'lgach, dastlab viloyat xalq ta'limi boshqarmasi, so'ngra Chiroqchi tumani hokimligi mazkur haqiqatni aytganlarni yolg'onchilikda aybladi. Omma e'tibori qaratilgan sinfxonalarda o'tin kiritilib, bu yerda dars o'tilmaydi deya yolg'on gapirgan direktor keyinchalik haqiqatni tan olgach, viloyat hokimi uni lavozimiga noloyiq deb atagandi. Prezident Shavkat Mirziyoyevning 2020 yil 12-13 noyabr kunlari viloyatga qilgan tashrifi chog'ida hududda bunday filial maktablar borligi tan olinib, ularni ta'mirlash va yangilash uchun respublika byudjetidan 250 milliard so'm mablag' berilishi ma'lum qilingandi. Andijondagi bozorda sodir bo'lgan yong'in yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Andijon viloyati Andijon tumanidagi dehqon bozorida yong'in sodir bo'lgan haqida xabar berilgan edi. Bosh prokuraturaning xabar berishicha, yong'in yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Qayd etilishicha, 2020 yil 17 noyabr kuni soat 21:15 Andijon tumani Sultonobod mahallasida joylashgan Yorboshi Vodiy savdo mas'uliyati cheklangan jamiyatiga tegishli bo'lgan oshxona va savdo do'konlarining umumiy 692.9 kvadrat metr qismi yonib, taxminan 1 milliard so'mlik zarar yetkazilgan. Mazkur holat yuzasidan Andijon tumani prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 259 moddasi 2 qismi B bandi, ya'ni og'ir oqibatlar kelib chiqishiga sabab bo'lgan yong'in xavfsizligi qoidalarini buzish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov harakatlari olib borilmoqda. Avvalroq Oqdaryodagi buyum bozorida hamda Asakadagi kiyim-kechak bozorida yong'in sodir bo'lgandi.